Assalomu alaykum. Qadrli o'quvchilar, hozirgi darsimizda siz bilan yaxshi dizayn yaratish, ketma-ket o'tishni qo'shish va harakat tugmalarini sinovdan o'tkazishni o'rganamiz. Ushbu modulda siz yaxshi dizayn yaratish, ketma-ket o'tishni qo'shish, harakat tugmalarini sinovdan o'tkazish, link sifatida matndan foydalanishni o'zlashtirasiz. Taqdimot yaratish nihoyatda qiziq jarayon. Ko'plab multimedia elementlarini qo'shish uni qiziqarli bo'lishini ta'minlaydi. Biroq, ular juda ko'p qo'shib yuborilsa, bu auditoriyani chalg'itadi. E'tibor berish lozim bo'lgan yagona narsa, taqdimot yaratayotganda slaydga juda ham ko'p kontent joylashtirib yubormaslik. Bu haddan tashqari ko'p matn, juda ko'p ranglardan foydalanish, ko'plab rasmlar, suratlar, turli tuman elementlardan foydalanish bo'lishi mumkin. Ular auditoriyaga va taqdimot maqsadiga mosligiga ishonch hosil qilib, bularning barchasini ehtiyotkorlik bilan tanlash lozim. Taqdimot kerakli dizaynga ega ekaniga ishonch hosil qilish uchun amal qilinishi kerak bo'lgan qoidalar mavjud. Bular quyidagilar. Slaydda juda ko'p matn bo'lmasin. 40 tagacha so'z eng yaxshi miqdor. Bundan ko'p bo'lsa, slayd juda tartibsiz bo'lib ketadi va o'qish qiyinlashib qoladi. Ikkinchi, faqat ikki xil shrift turdan foydalanish kerak. Bitta shriftdan sarlavha, boshqasidan asosiy matn uchun foydalanish mumkin. Agar ikkitadan ortiq shriftdan foydalanilsa, bu ham tartibsizlikka olib keladi. Uchinchi, turli tuman ranglardan foydalanilmaydi. Mavzu rangi uchun 3-4 ta rangni tanlab olishga harakat qilish kerak. 4 tadan ortiq rangdan foydalanilsa, taqdimot juda rang-barang bo'lib ketadi va auditoriyani chalg'itadi. Maqsad auditoriyani kontentga qaratish, turli tuman ranglarga emas. Keyingi qoida, oddiy fond rangidan foydalanish kerak. Bu matnni o'qishni qiyinlashtirmaydi. Turli tuman, jimjimador fon matnni o'qishga qiyin qilib qo'yadi. Shuning uchun neutral fonlardan foydalanish maqsadga muvofiq. Navbatdagi qoida, slaydga juda ko'p tasvirlar, ya'ni suratlar qo'shilmaydi. Ikkitadan ko'p bo'lmagan kattaroq va yoki 3ta kichikroq tasvir bo'lishi eng ma'qul hisoblanadi. Ana shu tasvirlar siqilib qolmasligi kerak. Ularning hajmini to'g'ri o'zgartirish ham talab etiladi. Slaydga juda ko'p multimedia elementlari qo'shilmaydi. Slaydda matn, tasvir, video, ovoz va animatsiyalar bo'lsa, birdaniga buncha axborot auditoriyaning qabul qilishi uchun ko'plik qiladi. Har bir slaydga ko'pi bilan 3ta multimedia elementi, masalan, matn, tasvir va ovoz qo'shish haqida o'ylab ko'rish kerak. Barcha slaydlarda bir xil dizayn mavzusi, ya'ni shriftlar va ranglar bir xil bo'lishi kerak. Bu taqdimotning ancha rasmiy va mutanosib ko'rinishiga xizmat qiladi. O'qituvchingiz taqdim etgan Improve Me nomli hujjatni oching. Sherigingiz bilan qaysi masalalar taqdimotning dizayniga bog'liq ekanini muhokama qiling. O'qituvchingizga ko'rsatish uchun ularning ro'yxatini tuzib chiqing. Taqdimotni yaxshilash uchun berilgan qoidalardan foydalanib, taqdimotni yangilang. Dizayn menyusi yordamida slayd foni dizaynini o'zgartirishingiz mumkin. Bu qanday bajarilishini amaliyotda tekshirib ko'ring. Taqdimotda slaydlarning o'tishini ketma-ket yoki tasodifiy qilish mumkin. Ketma-ket taqdimotda faqatgina keyingi yoki oldingi slaydga o'tish tugmalari bo'ladi. Action tugmalari yordamida navigatsiyaning bu turini taqdimotdagi har bir slaydga qo'shib chiqish mumkin. Action tugmalarini topish uchun Insert menu bo'limida Shapes buyrug'i tanlanadi. Tugma chizib bo'linganda menu paydo bo'ladi. Ana shu tugma avtomatik tarzda Hyperlink to Previous Slide kabi sozlanadi. Shundan keyin OK tugmasi bosiladi. Endi bu tugma bosilganda bitta slayd orqaga o'tiladi. Keyingi slayd yoki bosh sahifa tugmasini qo'shish uchun kerakli tugma tanlanadi va Hyperlink to Next Slide yoki First Slide deb sozlanadi. Tugmalar ishlashini sinovdan o'tkazish uchun Slide Show rejimini tanlashingiz mumkin. Buning uchun Slide Show menyusida From Beginning buyrug'i tanlanadi. Taqdimot slayd namoyish rejimiga o'tadi va tugmalar taqdimotni boshqarishga imkon berishi lozim. Slide Show rejimidan Edit rejimiga klaviaturadagi ESQ tugmasini bosish orqali qaytiladi. Slayd namoyishi paytida ekran ustiga bosilsa, bu orqali o'z-o'zidan keyingi slaydga o'tish mumkin. Buni to'xtatish uchun Transition menyusidan
Advanced Slide On Mouse Click ketagidagi belgi olib tashlanadi. Slide'da link sifatida matndan foydalanish uchun o'zingiz ishlatmoqchi bo'lgan matnni tanlab olasiz. Buning uchun kursorni so'zning oxiriga surish va sichqonchaning chap tugmasini bosib ushlab turish kerak. Keyin esa kursor so'zning boshiga tortiladi va sichqonchaning chap tugmasi qo'yib yuboriladi. Insert menu bo'limidagi link tugmasi bosiladi. Keyin menu paydo bo'ladi. Menyuning chap tomonidagi Place in this document buyrug'i ustiga bosiladi. Keyin o'zingiz matnga bog'lamoqchi bo'lgan slide tanlanadi va OK tugmasi bosiladi. Shakldan ham xuddi shu usulda link sifatida foydalanish mumkin. Insert menu bo'limidagi Shapes tugmasi bosiladi. Kerakli shakl tanlanadi va slaydga joylashtiriladi. Shaklni belgilash uchun sichqonchaning chap tugmasi uning ustiga bosiladi. Keyin shaklni taqdimotdagi boshqa slaydga bog'lash uchun link tugmasi tanlanadi. Taqdimotga navigatsiya qo'shganda slayd namoyishi ko'rib chiqilib, uning xohlaganingizdek ishlayotgani tekshiriladi. Shunda taqdimot to'liq ekran rejimida ochiladi. Buni bajarish uchun Slide Show menu bo'limidan From Beginning tugmasi tanlanadi. Hozircha shular, keyingi darsimizda ko'rishguncha.